بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبي صلى الله عليه وسلم نين سيرت لن أرغان شريكتك نوبتك درس مزباش لهمس يتكن درس مزدا Arab jazirasiga, Arabiston yarim oroliga yahudiylik qanday kirib keldi? Nasroniylik qanday kirib keldi? Forslar qanday qilib Arab jazirasiga kirib keldi? Mana shular haqida suhbat yuritayotgan bo'ldik, inshaalloh bugun davom etkazamiz. Yaman podshohlaridan bo'lgan Tabban Asad Yasribliklar bilan urushdi. Yasribni vayron qilaman degan niyatda turganida Yasribga, ya'ni keyinchalik Madinai Munavvara deb nomlandi bu shahar, Shomdan hijrat qilib ko'chib kelib yashayotgan yahudiylardan ikkita olimi chiqib, uni niyatini so'rashdi. Nima qilmoqchisan? Tabban Asad Yasribni vayron qilaman dedi. Bu yahudlar aytdiki, unda Alloh seni halok qiladi. Sen hargiz Yasribni yenga olmaysan. Chunki bu oxirgi zamon payg'ambarini hijrat qilib keladigan joy dedi. Buni qanday qilib bildinglar deganda, Tavrotni, tavhidni, dinni nimaligini tushuntirib berdi. Ular mushrik edi. Tabban Asad yahudiy diniga o'tdi. Tabban Asad mana shu Yasribdan qaytib o'zini yurtiga qaytib kelar ekan, yo'lda Makkaga yaqinlashmasdan turib, Tabban Asadga Huzayl qabilasidan bir to'p odamlar uchradida, unga Senga xazinalar berkitilgan bir joyni ko'rsataylikmi? Deganida ha dedi. Huzayliklar Yamanliklarni ham yaxshi ko'rmasdi. Makkaliklarni ham yaxshi ko'rmasdi. Mana shu ikkita o'zlari yomon ko'rgan qabilani bir-biri bilan urushtirib qo'ysa, ikkala dushmanidan ham teng qutulishlik o'zlariga fursat deb bildida, Makkaga borsang, Ka'bani ostiga Ana shu qavmlar uni izzat ikrom qilib, Ka'bani hurmatidan ichiga, ostiga xazinalar ko'milgan. Haqiqatan bir qancha qabilalar Ka'bai muazzamani bir hurmat qilishlik maqsadida xazinalarni Ka'bani ostiga ko'mib qo'ygan edi. Tabban Asad mana shu moli dunyodan ta'ma qilib, qo'shinini Makkaga yurishlikka buyurdi hamda urushga tayyorgarlik ko'rishlikni ulardan talab qildi. Boyagi Yasribda uni Yasribliklar bilan urushmaslikka targ'ib qilgan hamda Tabban Asadni yahudiylikka o'tishligiga sabab bo'lgan ikkita yahudiy olimi yamanliklarni yahudiylikka da'vat qilish uchun birga ketib borardi ular bilan. Yo'lini bu yoqqa burayotganligini ko'rib, uni niyatini so'raganida, "Men dedi, ana shu Makka ahli bilan urushib, Ka'bani ostidagi xazinalarni olmoqchiman" dedi. Bu ikki yahudiy uni yana fikrdan qaytardi. Huzayliklar seni faqat halok qilishlikni xohlashibdi. Esingdan chiqmasin. Yer yuzida Alloh uchun qurilgan, ibodat qilish uchun qurilgan birinchi uy ana shu Makka-i Mukarramadagi Ka'ba bo'ladi dedi. Alloh subhanahu va taolo Qur'onda nima degan edi? Astaydu billah, inna awwala baytin wudiya lin-nas lallazi bi Bakkata mubaraka va hudan lil alamin. Albatta odamlar ibodat qilishlari uchun qurilgan birinchi uy Makkadagi muborak va butun olamlar uchun hidoyat mayogi bo'lgan Ka'badir. Yahudlarda juda ko'p ma'lumotlar bor. Ka'bani Alloh taoloning uyi ekanligi, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning sifatlari, bo'ladigan ishlar, bularning hammasini xabari bor edi. Tabban Asad bu ikkala yahudiydan unda nima qilay deb so'radi. Sen Ka'bani tavof qil, uni ulug'la, uni ziyorat qil dedi. Tabban Asad bu kere Yahudi'ye, ha nimaga o'zingizlar uni ulug'lab tavof qilmaysizlar bo'lmasa dedi. Ular aytdi ki, Makka ahli Ka'bani butlar bilan, sanamlar bilan to'ldirib yuborgan. Agar shunday bo'lmaganida biz tavof qilar edik. Biz ahli ilmimiz, olimimiz, bizga bunday qilishlik mumkin emas dedi. Tabban Asad ularning gapiga quloq soldi. Makkaga kirdi, Ka'bani tavof qildi. Uni ulug'ladi. So'ngra Ka'bani oldi yotib uxlar ekan, Tabban Asad tush ko'rdi. Mana endi hozir Ka'batullohga kisva yopishlik tarixi shu yerdan boshlanadi. Tushida Tabban Asad Ka'batullohning ustiga yopinchiq yopiltirayotganini ko'rdi. Bu Alloh taolaning xohishidadi, o'rnidan turib buyurdi, jundan tikilgan bir matohdan kisva yopildi.
pushti Ka'ba deymiz mana yopinchiq. Shu bilan uxlagan bo'ldi. Ertasi kuni yana uxladi. Endi ertasi ko'rgan tushida kechagidan ko'ra qimmatroq bo'lgan, afzalroq bo'lgan matohdan Ka'baga pushti Ka'ba yop ekanligini ko'rdi. Uyg'ondida eng qimmat bo'lgan matohdan boshqa pushti Ka'ba tishlikka buyurdi hamda o'rab qo'ydi. Mana shunday qilib Ka'batullohga kisva o'rashlik shunday boshlandi. Har yilda Ka'batullohni ustiga pushti Ka'ba yopilardi. To Abdulmuttolib zamonigacha yetib keldi. Kisvani ustiga kisva, kisvani ustiga kisva yopilaverganidan og'irlashib ketib ko'payganligidan kisva. Ka'bani devorlari yiqilishga yaqin bo'lganda Abdulmuttolib zamonida hammasi olib tashlandi-da, faqat bitta kisva qoldirildi. Har yili bittadan kisva Ka'batullohga yopiladigan bo'ldi. Mana darsimizni boshida aytdik, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning tug'ilishidan boshlab gapirsak ham bo'lardi. Lekin Ka'batullohning tarixi payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan mana avval bo'lgan ishlarni ko'rib chiqsak, keyin tushunishimiz osonroq bo'ladi. Tabban Asad o'zini yurti Yamanga qaytib bordi, o'zini qavmini yahudilikka da'vat qildi. Ular qabul qilishmadi. Yaman ahli mushrik edi. Ular sig'inadigan narsalar qatorida o'tga ham sig'inishardi. Ularda shunday bir odati bor ediki, kohinlar, munajjimlar, sehrgarlar ularga singdirib qo'ygan shunday bir urf-odatlar bor edi. Shulardan bittasi bir uyini ichiga baland qilib olov yoqishgan edi. U uyini eshigini yopib qo'yishardi. Balat olov yonadi. Agar ularning orasida ikkita odam kelisha olmay qolsa, yamanliklardan ikki kishi kelisha olmay qolsa, ikkala husumatlashgan odamni mana shu eshikni oldiga olib kelib turib, eshikni shart ochishardi. Albatta, balat yonayotgan o't eshik ochilishi bilan chiqadi tashqariga. Shunda o't chiqib qaysi tomonga tegsa, o'sh tomonda nohaq deyishardi. Ya'ni shirkdan bu, johillikdan kohinlar shu narsalarni oladi shekilli. Ba'zi bir urf-odatlarimiz bor, alhamdulillah, bir 20 yil yo'q bilan bu yog'ini taqqoslasak, uyatamiz haligini qilganligimizni o'ylab turib. Ilmsizligimizdan bo'lgan. Lekin alhamdulillah, diniy bilimlar ko'payib borgan sari bunga o'xshagan xurofatlar o'z-o'zidan chiqib ketadi. Mana aytdi, Yaman ahli mana shu tarzda kim haq, kim nohaq ajratishardi. Yahudilikka Tabban Asad o'zini qavmini chaqirganda ular quloq solmadi. Kelinglar o'rtaga hakam qilib o'tni belgilaymiz deyishdi. Yahudiy olimlari ham rozi bo'lishdi. Eshikni oldiga bir tomonga kohinlar, ularni ishini yurgizadigan. Ikkinchi tomoniga yahudlar turishdi. Yahudlar Tavrotni tilovat qilib Allohga duo iltijo qilib turishdi. Eshik ochildi. O't kohinlarga qarab yurdi. Kohinlar qo'rqib orqaga qochib ketishdi. Shunda qavm nimaga qochasizlar? Nimaga hukmga rozi bo'lmaysizlar? Turinglar o'rningizlarda dedi. O'tni eshigini yopishdi. Boshqatdan ochganida yana kohinlarga tegdi. Ikkinchi marta ochilganda ham kohinlarga tegdi. Ular turib berishdi, o't kuydirib tashladi. Shunday qilib, o'tni ularga chiqarib bergan hukmi bilan yamanliklarning orasiga yahudiy dini ham kirib keldi. Vallohu alam, lekin bizga Yaman ahlini yahudilikka kirish haqida yetib kelgan xabar mana shu. Tabban Asad yahudilikni Yamanga olib keldi. U o'lganidan keyin uni o'rnini Hasson o'g'li Hasson mulkini egalladi. Hassonning mulki kengaydi, quvvati ziyoda bo'ldi, haddidan oshdi, g'ururga ketdi. Aytdiki, arablarda hammasi bilan jang qilaman dedi. Arablar bilan ham, ajamlar bilan ham jang qilaman, hammasini ustidan men yakka hukmron bo'laman. Katta qo'shin to'pladi. To'plab turib, dunyodagi eng qudratli katta mamlakat qaysi deb so'radi. U davrda Fors edi. Forslar dedi. Shulardan boshlaymiz dedi. Qo'shinni oldi, yo'lga chiqdi. Hassonni muxlakan ishidan ayonlar rozi emas edi. Chunki Forsga qarshi urushlikka ularda kuch-quvvat yo'q edi. Hech kim jur'at qila olmasdi Forslarga chiqishlikka. Lekin Hassonni bu fikrdan qaytarishlikning iloji bo'lmadi. Hasson nihoyatda ehtiyotkor, xushyor odam bo'lgan. Hech qaysi odamni o'zini huzuriga taftish qilmasdan turib kirgizmas edi. Faqatgina bitta ukasi Amr, o'zini haqiqiy ukasi Amr taftish qilinmasdi, qurol bilan kirib kelsa ham unga biror narsa demas edi. Ayollar Hassonni ishdan olib tashlashning iloji yo'q. O'ldirmoqchi bo'lishdi-da, bu haqida yig'ilishib Amrga mana shu fikrlarni aytishdi.
Ey Amr, akeyni to'xtatib bersen, ya'ni o'ldirib bersen, undan keyin mulkni senga beramiz. Chunki akeyni to'xtatmasang, Forsga yuradigan bo'lsak, bizni Forslar yengib halok qiladi dedi. Amr akasini o'ldirish haqidagi bu taklifni eshitib turib, mulkdan, davlatdan ta'ma qilib umid qildida, rozi bo'ldi. Unga maslahat bergan ayonlar, kiborlarning ichida faqat bitta Zurvayn ismli kishigina bu fikrdan qaytardi. Ey Amr, bu ishni qilmagin. O'zini akasini o'ldirgan odamni bir musibat, g'am egallaydi dedi. Lekin Amr mulkdan umidvor bo'lgani uchun gap yo'q quloq solmadi. Shunda Zurvayn bir qog'ozni olib, ozgina xat yozdi-da, yopib turib, muhrlab Amrga berdi. Agar bu gapni mu'miniyon bo'lsang, haqiqatan akani o'ldirmoqchi bo'lsang, mana xatni ol, senga omonat bir yerga qo'yib qo'y, turib tursin. So'raganimda shu xatni chiqarib berasan dedi. Amr akasi Hasson g'aflatda turganida xanjar bilan akasini o'ldirdi, mulkni unga berishdi. Fors bilan urushmasdan qaytishdi. Mana shu akasini o'ldirganligi, akasini qotilligi tufayli unga bir g'am, g'ussa yetdi. Qayg'uga botdi. Shunday bir dardga, musibatga uchradiki, uxlolmay qoldi. Har xil yo'llarni qilib ko'rdi, lekin bu narsani birortasi unga foyda bermadi. Munajjimlarni, kohinlarni, folbinlarni, tabiblarni chaqirdi. Ular hammasi yig'ilishib, eshitib, unga shunday maslahat berishdi. Bu sen akang o'ldirgan tufayli yetgan musibat senga. Endi nima maslahat berasizlar dedi. Senga akangni o'ldirishlikka maslahat bergan hammasini o'ldirasan dedi. Qilaman dedi, hammasini bir chekadan qatl qildi. Endi qatl qilinishlik navbati boyaga xatni yozib bergan Zurvaynga kelganida, "Ey Amr dedi, meni o'ldirishingdan oldin men senga omonat xat qo'yganman dedi. Shu xatni chiqargan dedi. Xatni chiqardi, ochib o'qidi. Xatda nima yozuv bor edi? Unda quyidagi ma'nodagi bir bayt bor edi. Uyqusini bedorlikka almashtirgan emas, balki xotirjam ko'zi uyquga ketgan kishi haqiqiy baxtlidir. Ahli Yaman xiyonat qildi, lekin bu maktub Zurayinga uzrdir. Ya'ni men senga aytganman, o'zini dunyosini deb akasini o'ldirdi. Haqiqiy baxtli, saodatli odam mol-mulki, saltanati ko'p bo'lgan kishi emas, xotirjam ko'zini yumib uyquga ketgan kishi. Men senga aytganman o'ldirmayken edi. Ahli Yaman senga xiyonat qildi, lekin mana shu maktubni burun yozganman senga deganda, mana shu maktub Zurvaynni tirik qolishligiga sabab bo'ldi. Va ja'alna nawbakum subata. Mana Alloh taoloning ne'matlarini sanasak tugata olmaymiz. O'ylab ko'raylik. Bizga ko'zimizga uyquni kim beradi? Bizni kim uyg'otadi? Hech o'ylab ko'rganmizmi? Ba'zida betob bo'lganingizda, bemor bo'lganingizda uyqus qochadida, shunaqa ham uzun bo'ladimi tunaysiz? Tishingiz og'rigan kunda tunda eslangda. Yaxshi ko'rgan bolangiz ham, yaxshi ko'rgan ayolingiz ham bemalol pishillab uxlayapti, sizga uyqu kelmayapti. Biz kamchilik, nuqson, yetishmovchilikni gapiraveramiz, birodarlar. Bir piyola suvni ichib, badanimizga tarqab, yana bemalol uni chiqarib olayotganligimiz ne'mat emasmi? Yotib, bugun uxla olamikanman, uxla olmasmikanman degan g'am bo'ladimi bizda? Yo'q, to'shakka yetib olsak bo'ldi. Boshni qo'ydik, ketamiz. Bu shunaqa ne'matki, Alloh taolo olib qo'yganlar biladi bu ne'matning qadrini. Amr mana shunday qilib taxtda qoldi. Amr vafot etdi. Vafot etgandan keyin uning bobolaridan bo'lgan Robiyatun Nasrni zurriyoti podshohligini talashib, Yamanni firqa-firqaga bo'lib tashlashdi. Bu firqalar bir bilan urushib, janjallashib, siyosiy barqarorsizlik yuzaga keldi. Mana shunday boshalomon vaqtda o'zi asli qaroqchi bo'lgan, nohata habis bo'lgan Luhunaya ismli kishi o'zini qaroqchi to'pi bilan Yamanni poytaxtiga kirdi, bostirib qalani egalladi, qasrni, mulkini egadori bo'lib chiqdi. Endi Yamanni qaroqchi boshqaryapti. Nohata habis odam edi. Xalq uni yomon ko'rar edi. Xulos uzoq tarix, xulosasi ana shu Robiyatun Nasrni zurriyotidan bo'lgan Zunuvos ismli kishi
Luhunay ana yolg'iz paytini poylab kirib xanjar bilan uni qatl qildi. Yana mulk Robiya ibn Nasrni farzandlarini qo'liga o'tdi. Bu Yamanga Yahudilarning kirishlik tarixi bo'ldi. Endi Yamanga Nasroniyning kirib kelishligi haqida. Yamanni Zunvos boshqaradi. Ana shu vaqtda Najronda bir kichkina voqea sodir bo'ldi. Ana aytganmiz, Yaman Najroniylar Nasron dinida bo'lgan. Yamanliklar bir qismi Nasroniy, bir qismi Yahudiylar bo'lgan. Qanday bo'ldi? Shuni tarixini gaplashyapmiz. Nasroniylarning orasida toifalar bor. Nasroniylarda ba'zilari Iso Allohning o'g'li deydi. Shunday toifalar borki, muvahhidlari bor. Unitarians der ekan ular tilida. Ya'ni Allohni yakkada biluvchilar. Isoni Allohning payg'ambari deb ishonadi. Ular hozirgi kunda ham bor ular. Hatto bir osichilik bular. Shomlik Nasroniy kishilardan biri, muvahhidlardan, Allohni bitta deydigan kishilardan bir rohib Afrika o'lkalarida yurib, odamlarni nasroniylikka da'vat qilib yuradi. Afrika xalqlari bir-biriga urushar ekan, yo'lda ketayotganda uni asir qilib, Najronli bir kishiga qul qilib sotib olishadi. Endi mana shu rohib Najronga keldi. Uning ismi Fimion edi. Fimion qulga aylandi, Najronlik saydining xizmatini qiladi, kechki paytda ibodat bilan ovora bo'ladi. Kunlarda birida xo'jayini Fimionni yotadigan xonasiga kirsa, Fimion hatto bir ibodatlik, Alloh tomonidan bir kalomat olgan kishilardan edi. Fimion ibodat qilib turar edi, atrofida nur bor edi. Sayyidi uni ko'rib turib, "Sen kimsan? Qanaqa dindasan? Dining nima deganda?" unga nasroniylikni, tavhidni tushuntirib berdi. Sayyidi nasroniylik diniga o'tmoqchi bo'ldi-yu, lekin o'zining qavmini o'ylab turib ikkilanib turganida Fimion aytdiki, "Agar dedi, meni ilohim dedi, seni sig'inadigan ilohingdan g'olib bo'lsa, yengsa, meni ilohimga sig'inasanmi?" dedi. Najron ahli qiladigan ibodatlardan yana bittasi daraxtga sig'inishadi. "Ha dedi, agar seni ilohing meni ilohimdan kuchli bo'lsa, men seni ilohingga sig'inaman." Buyur odamlar to'pladi. To'planishdi. Ana shu o'zlari ibodat qiladigan joyga Najron ahli va Fimion to'plandi. Allohga duo, iltijo, tavba, tazarru qilib qattiq duo qilib so'radi, Alloh ijobat qildi duosini. Osmondan bir chaqmoq tushdi, daraxtni kuydirib tashladi. Najron ahli nasroniylikka o'tdi. Najronlik kishilardan Abdulloh ibn Samir va uning hamrohlari Yamanga borib yashadilar. Yamanda qaysi din ishlayapti shunda? Yahudilik dini. Yahudilardan qo'rqqanligi uchun bu nasroniy kishilar nohatta bir maxfiy suratda berkinib ibodat qilishar edi. Yamanda o'sha paytda kim podsho edi? Zunvos. Amr ibn Luhanayani o'ldirgan Robiyat ibn Nasrda zurriyotdan bo'lgan Zunvos Yahudilik dinida shirki ham bor uning ichida. Podshoh Zunvos sehrgarlarni ishlatar edi. Endi ashobul uhtud boshlanadi. Chuqur egalari. Was-samai zatil buruj wal-yawmil maw'ud qissasi boshlanadi. Zunvos sehrgarlarni ishlatar edi. O'zini katta bir sehrgari qarib qolganida undan sehrni o'rganishligi uchun ana shu o'zini xalqidan bo'lgan nohatta bir zirek, o'tkir zehnli bir yigitni unga sehrgarlikka, shogirdlikka tayinladi. Bu yigit sehrgarning uyiga har kuni borib, undan sehrni ta'lim olardi. Sehrgar baland tog'da yashardi. Boyaga biz aytgan Najrondan kelgan rohiblardan bittasi shu yigitni yo'lida uyqurib yashardi. Kunlarda birida sehrni o'rgangani ana shu sehrgarni uyiga ketayotganda bu rohibni qilayotgan ibodati qulog'iga chalinib qoldi, kirdi, eshitdi, nasroniy diniga o'tdi. Ya'ni shu paytda Iso alayhissalomni ta'limotini tarqatayotgan kishilar haqda bo'ladi. Payg'ambarimiz Muhammad Mustofa sollallohu alayhi vasallam kelgunga qadar. Uni ta'limotidan ta'sirlandi, nasroniy diniga o'tdi. Bir kun sehrgarga borardi, bir kun bunga kelardi. Xullas, sehrni karih ko'rganidan keyin umuman sehrgarni oldiga bormay qo'ydi. Sehrgar podshohga shikoyat qilganida, podshoh yigitni chaqirdi-da, uni so'roq savolga tutdi. Kunlarning birida yigit ana shu rohibning oldidan kelar ekan,
yo'lda katta bir bahaybat hayvon bidoya nihoyada keltirilgan. Bidoya nihoyada Tabariyda, Ibn Kasirda, boshqa bir kitoblarda, mo'tabar kitoblarda keltirilgan ma'lumotlar. Shu katta hayvonni jildirishlikka odamlar toqati, quvvati yetmay turganida yigit aytdiki, "Mana bugun" dedi. "Rohibning ishi to'g'riroqmi? Sehrgarning ishi to'g'riroqmi? Shuni bilamiz" dedi. Qo'liga bitta toshni oldi. "Parvardigor" dedi. "Agar senga sehrgarning ishidan ko'ra rohibning ishi ko'proq ma'qul bo'lsa, shu hayvonni bizdan nari qilgin" deb toshni otdi, hali hayvon o'ldi. Zunvosni yonidagi vazirlardan bittasi ko'r bo'lib qoladi. Bu yigit Alloh tomonidan bir karomat oladi. Pes, ko'r, kar odamlarni davolab yuradi. Rohib to'ldiga kelib, "Mana bunday toshni otganida bunday bo'ldi" deb xabarni berganida, "Bolam" dedi, "Bugun sen mendan ko'ra Allohga yaqinroq bo'lsan" dedi. Endi ehtiyot bo'lgan, senga Allohning bir sinovi keladi. Senga imtihon keladi dedi. Haliga podshohi vaziri, ikki ko'zi ko'r bo'lib qolgan vazir, bu yigit ko'rlarni, karlarni, peslarni davolayotganini eshitib, juda katta hadiyalar bilan uni oldiga borib turib, "Agar meni ko'zimni qaytarib bersang, seni sehring shunday kuchli ekanki, peslarni, ko'rlarni davolayapsan ekan. Men senga mana shu hadiyalarni beraman" dedi. U yigit aytdi, "Men davolamayman" dedi. "Alloh davolaydi" dedi. "Alloh kim" dedi, "meni va seni Robbing" dedi. Xullas unga tavhidga chaqirdi uni, tavhidga chaqirdi. U musulmon bo'ldi, Alloh uni ko'zini qaytarib berdi. Zunvoz bundan bexabar, vazir ko'zi ochilgan holatda kelganida, "Seni ko'zingni kim qaytarib berdi?" dedi. "Robbim" dedi. "Seni hali mendan boshqa Robbing bormi?" dedi. Azobladi, yigitga dalolat qildi. Yigitni hisob-kitob qildi, rohibga bordi. Rohibni akala azoblab dinidan qaytarmoqchi bo'lganida bosh tortdi. Boshidan arra solib ikkiga bo'lib tashlashdi. Vazirni olib kelib dindan fitnalantirdi, dindan qaytmadi. Boshidan arra solib ikkiga bo'lib tashladi, dindan qaytmadi. So'ngra yigitni so'roq-savol qilishni boshlandi. Yigitni dindan qaytarmoqchi bo'lganda qaytmadi, buni olib borib dengizga cho'ktirib tashladilar. Zunvos. Kemaga solib dengizning o'rtasiga borishganida dengiz to'lqinlanib, shamol bo'lib, kema to'ntarildi, yigitdan boshqa hamma askarlar o'ldi. Yigit omon qoldi. Zunvos uni ko'rib turib, "Toqqa chiqib tashlab olinglar pastga bo'lmasam" dedi. Toqqa olib chiqishdi. Endi askarlar uni uloqtirmoqchi bo'lganda yerga toq titradi. Askarlar hammasi quladi, yigit tirik qoldi. Xullas, har chorani qilib ko'rdi, yigitni o'ldira olmadi. Shunda Zunvosga, "Agar meni o'ldirmoqchi bo'lsang" dedi. "Meni o'ldira olmaysan" dedi. "Agar o'ldirmoqchi bo'lsang" dedi, "men aytganlarni qil" dedi. "Odamlarni to'pla. Meni daraxtga ilib qo'y. O'zimni kamonim olib turib, yigitning Robbisi Allohning nomi bilan deb ot, shunda meni o'ldirasan" dedi. Podshoh Zunvos xuddi yigit aytgandek odamlarni to'pladi, daraxtga ildi, "Bismillahi robbil g'ulam" deb otdi. Hali bola tegdi, shu yerda shahid bo'ldi. Buni ko'rib turgan qavm albatta bundan ta'sirlandi. Shu Zunvos shunday bir quvvati bilan, askarlari bilan, javoroti bilan bitta yigitni o'ldirishiga qodir bo'lmadi. Faqat shu yigitni Robbisi izn bergandan keyin, Robbisini nomi bilan otgandan keyin bo'ldi dedi. Da'vatni hammaga qildi shu yerda. Shu kuni Yaman ahlidan 20 ming kishi nasroniy diniga o'tdi. Bu yigit da'vat yo'lida shahid bo'ldi. Zunvos uning hukmidan chiqib, "Qanday qilib nasroniylarga kelib yotasizlar" deb qattiq g'azab qildi. Katta uhdudlarni kavlashlikka buyurdi. Uhdud juda bir katta chuqurlar. Chuqurlarni kavladi, ichiga o'tinlarni to'g'izdi, o'tni balat qilib yoqib turib, ana shu iymon keltirgan 20 ming odamni olib kelib, "Agar diningizdan qaytmasanglar, sizlarni o'tga uloqtiraman" dedi. Lekin hech kim haqdan qaytishlikka rozi bo'lmadi. Iymonsiz yashagandan ko'ra iymonining yo'lida shahid bo'lishida hammasi afzal deb bildi. Bitta-bitta uloqtirildi ular. Ana shu uloqtirilayotganlarning orasida bir ayol kishi bor edi. Qo'lida jijisi bor edi. Emizikli go'dak bolasi bor edi. Haligi ayol chuqurni chekasiga kelib, jinni orqaga chekingandek taraddudga tushgandek bo'lganida Alloh taoloning mo'jizasi yuz berdi. Yo'rgaydagi bola aytdi, "Ey onajon" dedi, "qo'rqmang" dedi.
Yuring dedi. Chuqur ko'zni tashlang, chunki siz haq ustidadirsiz dedi. Imom Muslim rivoyati. Lekin Alloh subhanahu va taolo bu mu'minlarni jasadlari shahida keladi bu oyatlarda. O'tga yetmasdan turib o'zini huzuriga ko'tardi ularni. Bu o't musulmonlarning jussalarini kuydirishidan orqilib shu chuqurda atrofda turgan kofirlarning hammasini kuydirib tashladi. Bu qissani payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Buxoriy va Muslim sahihlarida keltirgan hadislarida bayon qildi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimni nozil qildi. Butun boshlik sura mana shular haqida bo'ldi. Bismillahir rohmanir rohim. Was-samaa'i zaatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Qutila ashabul ukhdud an-nari zaatil waqud idh hum 'alayha qu'ud. وَهُمْ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ بِالْمُؤْمِنِينَ شُهُودٌ وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَنْ يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ Burjlar egasi bo'lmuş osmonga qasam. Va'da qilinmiş qiyomat kuniga qasam. Guvoh bo'lguvchi va guvoh bo'linguvchiga qasamki, o'tinli olov choh egalari la'nat qilinganlar. O'shanda ular chohning ustida o'tirib olgan va mu'minlarga qilayotgan ishlariga o'zlari guvoh bo'lgan edilar. Ular mu'minlardan faqat u mu'minlar qudrat va maqtov egasi bo'lgan Allohga, osmonlar va yerning podshohligiga o'ziniki bo'lgan zotga iymon keltirganlari uchungina o'choldilar. Alloh barcha narsaga guvohdir. Mulk tutolashmadi, mol dunyosini tutolashmadi, uni mulkiga hech kim da'vogarlik qilmadi. Allohni bitta deb iymon keltirib qo'yganligi uchun ulardan o'ch olindi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته